Assalomu alaykum, mani go'zal va jozibali kuzatuvchilarim, bizani har doimgidek vafodor klientlarimiz. Opajonlar, ustimdagi yangi kelgan shunaqa kofta yubkalarimizga bitta qarab qo'yinglar. 200 ming so'mdan 46 dan 54 gacha, 56, 56 kelmasa kerak, 54 gacha keladigan shunaqa asal двойка miz keldi. Yubkalari shunaqa qo'sha шестиклинка li, ustidagi кофточка larni ko'ryapsizlar, mana shunaqa необычный turadigan asal двойка miz keldi, opalar. Ketdik, расцветка larni yaqindan ko'rsataman. Onajonlarimiz ham, qizlarjonlarimiz ham kiysa bo'ladigan shunaqa asal двойка miz. Qaranglar, mana buni anorligini, opajonlar, yaqinroqdan olib kelasiz operatorimiz. Judayam chiroyli, необычный. Man orqalarini ko'rsataman. Maniki ro'mol tagida ko'rinmadi. Yubkalari shunaqa kengina, расцветка larini tez-tez ko'rsatib o'taman mana. Judayam chiroyli расцветка larda, asal расцветка larda kelib bemalol xaridlar.